Nedir o olay baro, lakin kız bek yok. Nedir yuhatatıgın budurlik baro, lakin uhatatıgın budurlik yok. Gürsana mama zayıt ve baro, lakin gürsana papa zayıt ve yok. Nedir? Nedir bulmasa aşk kazan, ne kazanıyor? Nema ya kar kız baro, yağmur kız yok. Kir yuvadiyan maşine baro, lakin tazı yuvadiyan maşine yok. Assalomu alaykum do'stlar. Dunyoda har kuni juda turli xil voqea va hodisalar sodir bo'ladi va ularning ba'zilari kamera tasviriga tushib qoladi. Aynan hozir men sizlarga mana shunday voqealardan bir nechtasini namoyish etaman. Lekin video boshlanishidan oldin do'stona like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'yishlikni unutmang. Qiz egilgan vaqtda parigi boshidan tushib ketishiga oz qoldi. Mashinani ruchnikka qo'ymaslikning oqibati. Mana nima uchun temir yo'ldan o'tishda ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zida vagonlar lokomotivdan uzilib qolishi mumkin. Kuzatuv kameraga juda ajoyib voqea tushib qoldi. Unda ushbu mashinaga mingan yigit mashinasi bilan birdaniga g'oyib bo'lib qoladi. Nima deb o'ylaysiz, bu haqiqiymi yoki montajmi? Yigit vaziyatni tezda anglab yetdi va o'zini ham do'konini ham suv toshqinidan saqlab qoldi. Bu bechara yigit endigina ishini tugatib uyga ketmoqchi edi, lekin birgina noto'g'ri harakati oqibatida mana nima sodir bo'ldi. Agar bu kichkina ichki inson tilini bilganida, u bilan bahslashishning iloji yo'q edi. Ammo hozircha uning yoqimli ovozini eshitib zavqlanishimiz mumkin. Ushbu kuryerning ish kunining oxirida transportining yoqilg'isi tugadi va shunchaki qarab o'tirmasdan jamoat transportida skuteri bilan manziliga yetib borishga qaror qildi. Rostini aytsam, bunaqangi aqlli itni birinchi marta ko'rishim. Yegulikni bir chetga tashlaydi va boshqa it yegulikni oldiga borishi bilanoq u divan ustiga chiqib oladi. Hurmatli do'stlar, kommentariyada albatta o'zingizni buyuk fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Va agarda ozgina bo'lsa ham videoroligimiz yoqqan bo'lsa, unda like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang.